ekosistema ular hozirgi kunda yana ham mukammallashtirib, osonlashtirib yo'li ham bor. Biz Agrobankda o'zimiz ham qilishga oldin ikki ishlagan fuqarolarga 50 million so'mgacha beriladi. Asosan hozir ijtimoiy ro'yxatliklarga berilyapti. Ijtimoiy ro'yxatliklarga endi sekin-sekin hozir qo'shilyapti. Qolgan fuqarolarga ham o'rganib chiqib, hisob-kitobini qilib, o'shunga yarasha. Masalan, 20 million so'mga bo'ladigan narsani fuqaro 30 million, 40 million yetishmasin, sen bankirsan, oliq hisob-kitob qilib, tadbirkorni o'z yo'liga solib, hisob-kitobni joyiga qilib. Ertaga 40 million so'm olib, 20 million so'mni sarflab, 20 million so'mni boshqa narsaga sarflanib, ertaga tadbirkorlik kreditim yopolmasdan muammoga aylanib, botqoqqa botib qolmasin. Shu tartibda mahalla agent qo'yildi, mahalla bankiri qo'yildi. Mahalla bankiri to'rtta mahallaga bitta namun. Agentlar har bitta mahalla bittadan bor. Har kuni ish vaqti soat 9 dan kech paytga 17:00gacha ishlaydi. Chiqqan savol bo'lsa hammasini yozdirasizlar, mahalla bankirlari yig'ib chiqadi. O'zim shtatda boshlovman, mahalla bankiriman, o'zim ularni